Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar, aziz muxlislar. Mana biz hozir Krasnoprensenskiy metrosidan chiqdik. Xudo xolasa bugun sizlarga Moskvadagi eng katta zooparklardan birini ko'rsatamiz. Xudo xolasa ko'rib tomosha qilasizlar. Ketdik emas azizlar, mana sizlarga zooparkni ko'rsataman hozir. Mana hozir biz podzemnoydan chiqdik, ya'ni yer osti yo'ldan chiqdik mana metro. Красная Пресня улица. Кетти гомаса, дослар. Мана зоопарк, азизлар. Биз зоопаркка етіп келдік. Хозир билет сатып аламыз, ҳамда зоопаркка кирамиз. Мана зоопарк көрсөтілген енді. Ketdik emas azizlar, zooparkka kiramiz. Mana kassa. Kassadan bilet sotib olamiz. Mana azizlar, hozir bilet sotib oldim. 800 rublga. Вот чек. Ko'ramiz, ichkarida bizni nimalar kutyapti. Do'stlar, mana zooparkka kirib oldik. Mana endi hozir sizlarga ichkarini ko'rsataman. Ketdik emasa. Mana zooparkka kirish ko'rinishi. Kirishga bunaqa bolajonlar uchun hayvonlar maketini yasab qo'yishgan. Mana bolachalar o'ynayapti. Mana zooparkka hozirgichalik kirishdagi ko'rinishi. Tamomna. Mana hozir mana bitta parrandalar, ya'ni o'rdak, g'oz, laylay shunga o'xshagan narsalar mana. Osekin zapar ko'rsatamiz. Ketdik emasa. Zaparga bu tomondan kiramiz. Ya'ni zaparga kirish eshigidan o'ng tomondan boshlaymiz biz. Azizlar, harakat qilamiz video cho'zilib ketmaslikka, lekin Moskvadagi, umuman Yevropadagi eng katta zooparklardan biri bu. Shuning uchun ancha vaqt kerak bo'ladi hamma hayvonni olish uchun. Ketdik emas azizlar, mana men sizlarga ko'rsataman bularni. Mana o'zi boshlandi. O'ng tomondan kirishimiz bilan mana hayvonlar yotibdi. Albatta mana kapibara bor ekan, kapibara guanaco. Mana yotishibdi. Mana bu tomonda hozirgi aytgan hayvonim guanaco. Oti ham juda qiyin ekan. Mana bulardagi sharoit. Mana mana azizlar. Vikunya. Ajoyib jonivor ekan bu ham. Domashniy lama. Ajoyib jonivorlar. Guanako katta bor ekan. Mana o'sha jonivor mana uni yotibdi. Azizlar. Mana bu tomonda. Suvda yuruvchi parrandalar uchun mana bular uylari mana chiroyli qilib uylarini yasab berishgan bularga. Ketdik emas, yo'lda davom etamiz. Mana parrandalar. Qanaqa parrandalar borligi. Mana bu yerda o'zimizni qarg'alar ham tirishlik qilib yurishdi.
qo'rqishmaydi ham mana odam. Ettik mana. Mana o'sha bitta suvda suzib yuribdi. Ko'rsataman hozir yaqinda. Mana. Mana qolganlari. Ketdi yomasa. Lekin boshqa hayvonlar bilan boramiz. Mana o'ng tomondan yurib borganmiz, mana bitta maymunlar bo'lish kerak edi. Hali yo'qmi birortasi? Ketdi yomasa yo'limizni davom etamiz. Maymunlar yo'q. Bular nima bo'ldi bular? Otini bilmadim. Ketdi bo'lmasa. Вот mana aytdi, bunaqa maymunlar bo'lardi. Yaponskiy makak. Вот mana qo'yib yuborishdi mana. Bor ekan mana bular. Mana ular. Mana ular. Ancha bolalagan bular mana. Mana motomonga sekin kelishadi hozir. Mana mana ko'rsataman mana. O'zi bolalari sho'x mana o'zi o'ynashni boshlab olishdi. Mana yaponskiy makaklar mana. Mana maymunlar. Ham bizda hammasi maymun deydi. Mana bittasi enasi mana bolasi orqasi ko'tarib yuribdi mana. Yaponskiy makak deydi mana. Makak. Mana kattasi. Mana shaharimizda. Mana. Hozir zooparkda bu tomoniga o'tamiz. Park. O'ng tomondan tushib boramiz yana. Suv mushuklarini. Mana suv mushuklari. Mana suv tagiga kirib ketgan, mana kichkinasi mana. Mana o'tib ketdi. Nega bular chiqmayapti? Odamdan qo'rqarmikan? Mana o'zi yana o'tib ketishdi. Ularni o'zini chiroyli qilib olib olmayapti mana. Suvdan bosh ko'tarishmayapti. Вот ana, mana. Suv mushugi. Xo'p, bo'yi 2 metrgacha bo'lar ekan, kilosi 300 kilogacha bo'lar ekan, yoshi 30 yilgacha yashar ekan bemalol. Xudo xolasa.
Shunaqa yozib qo'yibdi endi. Oh, mana o'tib ketdi mana. Mana. Kamerada ko'rinmayapti shekilli. Mana uje. Mana mayda chiqishyapti. Вот она. А, odamdan qochyapti, tinmasa suvdan chiqmayapti. Ketdik masajlar. Boshqa joylarni ko'rsataman. Xo'p. Mana bu tomonga keladigan bo'lsak, bu tomonda kenguru adashmasam mana. Hozir qaraymiz. Nega bunaqa turibdi bolasi shekilli-da bu. Mana old tomondan ko'rinishi buni. Ha, buni bolasi desam, u yerda undan ham kichkinasi bor ekan mana. Kenguru. Ordaylar. Endi bular har xil turi bor ekan. Nomlarini to'g'ri gap bilmayman. Har zamona. Qaytib kelishni olamiz mana. Bizda boyo'g'li deydi, sova. Belaya sova. Mana sovalar. Kattaligini qarang buni mana. Quyosh turganiga yaxshi ko'rinmayapti. Mana oq ayiq, beli medved. Реальный снег? Да. Mana oq ayiq. Yurib kelyapti mana. Lapanlab. Mana bular burgut. Burgut yashaydigan joyga keldik. Mana bitta burgut. O'tib ketmasak yaqindan olamiz. Mana bu burgut mana. Oturuşmalıyım da.
sizlar mana hozir. Ko'p hayvonlar ko'rinmayapti, chiqmayapti. Bilmayman nimaga. Mana hozir. Biz yana garilalar tomoniga keldik. Shular ko'rsataman hozir mana sizlarga. Ketdim mana bu tomondan ko'rsataman. Ha, tepan bekitib qo'yishibdi. Nima yetdan ko'rsatib ketamiz. Yaxshi ko'rinmayapti ular. Odam kesa qochishyapti ular ham mana. Kapusi plaksa degan ekan bular. Mana bitta turganlar. Вот, mana yana bitta turi. Martishka Diana mana. Setka o'pyapti ham yo'q. Yaxshi ko'rib bo'lmayapti uni. Mana. Bu martishka Diana mana 7 kilogacha vez qilar ekan, 20 yilgacha umr ko'rar ekan bular. Asosan Afrikanik ekan bular ma'lumcha. Bo'yi 40-50 sm bo'lar ekan. Demak, qolganlarni ko'rsataman. Albatta yo'q. Vasoshi Golubus. Qani endi bu? Bunisi yo'q. Laminxovskiy makak. Bu ham yo'q. Nimaga bular yo'q? Bir xilgilari yo'q bularda ham mana. Mana endi azizlar biz garilalari oldiga boramiz mana. Mana. Onamga qarayapti lekin u boru. Ha, bolachasi aytdi. O'ynayapti. Mana. Garilla bo'ladi bu. Mana garillalar. Mana bittasi mana oldimizda turibdi. Qaramayapti xolos. Mana. Mana garilla. Спи. Я не могу. Ты же... Где я?
Mana garilar nima qilyapti mana? Mana. Do'stlar. Zapakda. Bir tomonni bir qismini aylanib chiqyapmiz. Ko'p hayvonlar hozir chiqmayapti, yo o'sha uyda, yo o'sha qanaqadir sabab ko'ra olib ketishganmi. Xullas yo'q joyida. Qolganlarni qaraymiz, bo'lmasa kuzatamiz. Azizlar, mana bu parkda masalan bir kun vaqt ham yetmasa kerak, agar hamma joylarni, hamma pavilyonlarni ko'rib chiqaman desalaring. Yevropa bo'yicha, Rossiya bo'yicha eng katta zooparklardan bittasi bu. Hop, bunaqa zooparklardan Rossiyada 5 ta bor, juda katta. Mana hozir bu tomonda maymunlar ko'rib qoldim, mana shularni ko'rsataman sizlarga hozir. Ko'rinayotgan bo'lsa mana maymunchalar turibdi. Hozir ko'rsataman. Qimmatlamay qo'yishdi mana. Saymiri degan maymun nomi ekan. Juda kichkina ekan, Yujniy Amerikadan yashaydi shekilli bu. Qizil kitob kiritilgan ekan bu. 2 metrgacha umr ko'rar ekan bular. 1 kilo, 1 kilo 200 bo'lar ekan, undan ortiq vez qilmas ekan bular. 26 santimetrdan 36 santimetrgacha uzunligi bo'yi o'sar ekan. Domashniy loshat. Ot bor ekan, ot. Mana otlar. Mana ot. Tomonini otni bolalari mana. Kemaydi shekilli. Narigi tomonda asyol. Ya'ni eshaklar bor ekan narigi tomonda. Panjalarning tomonda. Mana asyolda bitta bolasi mana. Mana adashmasam mana shu poni bo'ladi mana. Mana. Bo'y pasroq. Mana shu poni mana. Afrikanskiy straus. Katta ekan lekin strauslar. Bizda tuya qushi deyiladimi? Bolasidagi gigiyena. Mana o'sha sizlar ko'rgan ko'rindi shekilli mana.
Dam olib yotib shekilli mana. Tomonda nimalar bor ekan. Mana buni ko'rsatib o'tib ketay. Alen Davida. Mana Alen. Mana Alenlar. Mana Amurski Tiger. Mana bizga past yurib ketgan mana. Oxtar yuruvdim men. Mana bizga kelyapman. Отличный зоопарк. Она сам такие. Она бита такие. Mana bittasi o'rda yuribdi. Mana yana bitta takin. Mana yana bitta takin. Двухгорный верблюд. Mana o'zimiz tuyalar. Белгрудный уссурский медведь. А я вот тут уикенд набью, мана, кора. А это битти от мана. Ну, на ли я битти от мана. И китейки, мана, мча. Мана, хотя бы ляха берешь, мана. Обыкновенный шакал. Где шакал? Вот она шакал. Я его нашел. Ах ты шакал. Да она у шакал. Вот медведь купается, на чем лет мана. Мана. Bu ayiq bo'yi 1 metr 5 santimetrdan 2 metr 80 santimetrgacha bo'lar ekan. Vesi 400 kg 600 kg ves qilar ekan. 20-30 yil umr ko'rar ekan.
Mana shunaqa Azizki Lev. Bormikan ishqilib bu? Mana. Hamma hayvonlar uxlayaptimi deymanda. Sherlar ham yotdi mana. Mana. Ajoyib hayvon ekan bular. Chorni antilopa bu. Bo'ldi, bu tomonga keldik. Mana shu tomonga qarab yuramiz endi. Nimada zebra bor ekan. Jirafa bilan. Zebra. Bilmay jirafa ko'rinyaptimi? Yo'q. Tepada mana kattalari turibdi mana ko'rayotgan bo'lsa Qushlar ekan mana bular ham. Bu odamdan qochyapti har xil o'rdaklar mana. Visi mana. Писи. Писи. Вармой птиси. Вот еще вот мы за каргала. Аккала. Вот на это. А куда? Белка мана. А там еще белочка, белочка. Это мамина. Не, маленькие белочки мана. Чина он махал мана. Мам, там ежик, пойдем. На, битых чкинасы. Charchab ketmadimikan aylanaverman o'zi yotmadi nevniz ko'rindi
Bitta qanaqadir pitsa ham bor ekan. Olma ham mana belka. Это куница. Вот собол. А, вот он, вот он, черненький. Видел, пробежал фото? Видишь? Вот собол. Как моя маска у нас. Ну, бегает, вот. Югрят мене. Ойнят мене. Собол дейді бүлі, собол. Вот, мана өзі қошты мана. Мана волк. Мана котта волк. Мана қоқияп секеде қосу бар дейін. Вот, мана бітті волк. Бора. Мана кеде апты кенсі. Qochib yubordi mana yana. Nariga chiqyapman. Mana bo'rilar. Mana volk. Она бора. Волк. Слон. Она фил. Она фил. Бувем, как ты, как фил. Nariga tomondan kichkina fillar bor ekan. Mana kichkina fil. Вот она слон. Mana fil. Qarayni o'tan juda katta ekan fil bor. Mana suv ichyapti mana. Suv ichini qarang. Bu tomonga qaramayapti. Akan esa mana qayrildi. Поворачивай, посмотри на него. Вот мана слон.
Нанатур. Нанаслон. Вот это слон. Mana sizlar hozir parkda ichida yuribmiz. Davom etyapmiz, ya'ni parkda video qilishdi. To'g'ri gap, yuraverib charchadim men. Oyoqlarim og'rib, juda kattada park. Bu tomonda nima bor ekan endi? Ko'p narsa yo'q o'z joyida. Bog' nomi bor yozib qo'yishgan, o'zi yo'q. Hop, qaysi tomonga yuramiz? O'ngga, chapga. O'ngda nima bor, chapda nima bor? Hozir ko'ramiz hozir. Ay, mana shu tomondan borib kelamiz. Bunaqa hayvon ham bor ekan mana. Nomini bilmayman. Mana bitta avsebiklar bor ekan. Tomonga boraylik, qani u tomonga aylanib kelamiz endi. Volk yana. Qushlar, har xil qushlar. Tumshuq ajoyib. Ajoyib uzun ekan tumshuq mana. Черношенный журавл. Мана бу қушам. Оттуда ётди мана. Кавский рогатый ворон. А, кавский рогатый ворон. Tomonni olamiz mana. Mana sizlar. Kaspi Vagatski Maron. Pingvin. Там вот там я им тут программы. А джой пошла борака мана. Я
старый именно. Без 13. Все, мам, идем уже ракурс. Hay que adu todo y tiene que leerlo. ¿Y cómo lo estoy pidiendo? Nomini bilib olamiz. Domashniy yak. Qizil bo'ri. Mana aytdim krasniy volk mana cho'zilib yotdi mana. Bo'ri bo'lib, bo'riga ham o'xshamaydi bular. Mana hali qizil bo'ri. Mana puma. Mana hech nima puma mana. Mana puma. Mana shu narsa bo'lishi kerak Airbus. Bu ham uyga kirib ketganmi bu ham? Yo'q, mana bu ham ko'rinmadi. Yapar. Вот леопард.
Leopard, bular vahshiy, hech nimaga ham o'xshamaydi bular. Odamga ham jim yot, qarab ham qo'ymaydi. Medvedi, gubachi. Сейчас посмотрим, какой медведь. Она, вот куда мы его поехали. Nima bor bu tomonda ko'ramiz qani. Shu yest. Panda bor ekan shekilli mana shu yerda. Ay, panda. Panda. Вот она панда. Ты подумал, что она всем его манула. Вот сюда вставай, да, вот сюда вставай. Chcemy go za panda, da? Czego to jest? Bitte panda. Wchodzimy na ulicę? Fazan. Toes, ja nie wiem, och toes, jak ja mam. Fazan avtobus bu. Hop, tushamiz qani. Mana joyi ham dahshat joy o'zi ham. Ağzına ama biraz kına kuşlu günü. Bana yine bitti durup bana. Andiski kondor. Bana jirafa yine bitti. Kara indim o tamam. Mana mana ana jirafa kelyapti. Mana jirafa mana. Вот mana mana jirafa mana. Ma. Вот моя жирафа. Он пришел на нас. А, сахар, я там колем где-то керем на озе. Вот, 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 она. Как говорят, жираф. Вот она. Вот это жирафа. Вот она. Аль, Аль, загоняй его на ту сторону. Ха-ха-ха.
вот, и она не устанет. Да. И у деда спортивная процедура. И все, ребенок. Да, сейчас надоест, и все будет хорошо. Вся голова в этой. Ничего страшного. На то он и дедушка. Это ты ем, да? Очень красивый. Азар, мана. Zapar kamir xoto aylanib chiqdi. Qo'ldan kelgancha chiroyli video qilishga harakat qildik. Sizlarga qanchalik ma'qul bo'ladi bilmadim, lekin qo'ldan kelgancha harakat qildik. O'z fikrlaringizni kommentariyada qoldiringlar, videoga like bosib, podpisya qilishni esdan chiqarmanglar. Azizlar, mana Zapar'da aylanib chiqdi. Zapark haqida ma'lumot, kichkina ma'lumot beradigan bo'lsam, qisqa ma'lumot beradigan bo'lsam, Zapark yer maydoni 22 gektarga yaqin ekan. Bu yerda 10500 dan ortiq jonivorlar bor ekan, ya'ni bu yerda o'sha qushlar, hayvonot olami, xolos hamma jonivorlar hisob bo'lib 10500 dan ortiq jonivorlar bor ekan bu yerda. Bu Zapark juda ham katta bo'lib, mana aytilganda 22 gektar. Tak, bunaqa zooparklardan Moskvada 4 ta bor, yana bunaqadan. Bular Yaroslavskiyda, Rostov-na-Donuda, Novosibirsk hamda Krasnoyarskda bor ekan. Do'stlar, mana kelib, aylanib, sayr qilib, bir dam olib ketishlaringni maslahat beraman. Yaxshi, zo'r joy ekan. Ko'rmagan narsalarni ko'rasiz albatta. Shuf yuringlar mana, kelinglar, zo'r joy, maza qilib dam olib ketasizlar. Mana kirish взрослый, ya'ni katta yoshli odamlarga 800 rubl ekan, kichkinalarga, yosh bolalarga 500 rubldan 300 rublgacha ekan. Kelib bemalol sayr qilib ketinglar. Maslahat beraman sayr qilib ketishda. Do'stlar, kanalga obuna bo'lib, like bosishni unutmanglar. Kelgusi videolarda uchrashguncha xayr, sog' bo'linglar. Aman bol ilerler.